qadr kechasini fazilatlari haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Ya'ni aynan 3-10 kunlikni qaysi kunida qadr kechasi kirib kelishi, uning fazilati, u qadr kechasida ibodatlar qay yo'sinda amalga oshiriladi, banda qay ahvolda unga tayyor bo'lish kerak. Shu yuzdan. Barakalla. Qadr tuni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislari bilan boridurki, "Utlubuha fil ushril avoxiri." Uni oxirgi 10 kunligini tog' kunlaridan qidiringlar deb turib, uni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qadr tunini sifatlarini, ba'zi sifatlarini aytib o'tganlar, debdilarki, Ramazon issiq vaqtida kelsa, qadr tuni sovuqroq keladi, dedilar. Ramazon payti qish paytida, sovuq paytida kelsa, qadr tuni iliqroq bo'ladi, dedilar. Ramazonni qadr tuni qolgan tunlardan yorug'roq bo'ladi, dedilar. Yana uchinchisi aytdilarki, qadr tunida albatta yomg'ir yoki qor yoki shamol yoki do'l shunga o'xshagan narsalarni yog'ib o'tishi ni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabarni berdilar. Bunga tayyorgarchilik. Bir qiziq yeri bor. Dinimizda ba'zi narsalar sirligicha qolgan. Albatta. Bitta sirlardan bittasi, katta sirlardan bittasi mana shu qadr tuni. Qiziqda endi Alloh taboraka va taolo oyatida a'udhu billahi minash shaytonir rajim Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr desa, qadr tuni ming oydan afzal desa, o'sha qaysi tun o'sha? Qiziq bu. Hamma bilish kerak, u hammaga qiziq u. Shuni tarixi, qisqa tarixi endi bu fursatdan foydalanib aytib ketamiz. Majonat. Imom Ahmadni rivoyatlarda shu hadisni keltiribdilarki, Bismillahir Rohmanir Rohim. إنما أبينت لي ليلة القدر فخرجت لأخبركم فجاء رجلان يختنقاني فمعهما الشيطان فنسيتها فالتسموها في التاسعة والسابعة والخامسة رواه أحمد بجدا مشهور جاب حضرت پیغمبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمت اتدلر منگا قدرتون قيستون ايكالگا ايتلگان ايده juda muhim gap bu. Qadr tuni qaysi tun ekanligi aytilgan edi, shuni sizga aytaman deb chiqayotdim. Ikkita odam urushib keldi. Qarang. Ikkita odam urushib keldi. Ular bilan shayton birga keldi. Men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini. Ikkinchi rivoyatlarda aytyaptilarki, bu unutishligim sizlar uchun rahmat bo'lsa, yaxshi bo'lsa deb turib ketidan. Men unutdim qadr tuni qaysi tun ekanligini. Endi siz qadr tunini 29-idan, 27-sidan, 25-idan axtaringlar deganlarini Imom Ahmad keltiryaptilar. Endi qiziq savol. Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning payg'omini vaqtini unutib qo'yibdilarmi? Kalomida unga javob bergan, aytganki, mazmuni, oyat mazmuni. Ey Rasululloh, biz xohlagan narsani sizdan ayttirurmiz. Biz xohlagan istagan narsamizni siz ayta olmaysiz. Ya'ni biz unuttirurmiz. Bu bir, ikkinchisi. Qadr tunini noaniq bo'lib qolgani. Ya domla, qadr tuni noaniq bo'lib qopti. Shu aniq bo'lsa bo'lmasmidi? Payg'ambarimiz ikkinchi rivoyatda aytayaptilarki, sizlar uchun yaxshi bo'lsa bu. Ya bizga yaxshi bo'ladimi qadr tunini noaniq bo'lgani? Yaxshiligini eshitdik. Ya'ni bunda da bir hikmat bor. Hikmat, ulug' hikmat bor, katta qudrat bor bunda, katta yaxshilik bor. Yaxshiligi tasavvur qiling. Qadr tuni aniq bo'lsa, aytaylik, 26-sidan 27-ga o'tar kechasi. Bo'ldi, shunga hamma ittifoq, demak, qadr tunini aniq qilib aytdilar, hammamiz qadr tuniga qatnashdik. Ana endi ko'ring, qadr tuni o'tadimi, ertasi kundan masjidda birovni topolmaysiz. Yo jumalarda, ha, palonchi, nega kelmayapsiz? Biz qadr tuniga qatnashib qo'yganmiz. U biladi 83 yil 4 oy ibodat qilgandan afzal bo'lishini. Inson shunaqada, inson.
Agar inson buni ulug'ligini, fazilatini aniq bilib qolsa, o'shani o'zini qilib qo'yaroq qadar ekan. Keyin bir yilda bir marta, qolgan paytda endi jumalar, qolgan paytda ramazonlar, qolgan paytda namozlar o'zini yo'q. Shuning uchun noaniq o'qib qo'yar ekan Hazrat Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu sizlar uchun yaxshi, o'zingizlar uchun yaxshi. Shuning uchun biz aytamizki, Ramazon kirib kelib, mana alhamdulillah. Dahayi rahmatida, dahayi mag'firatida, dahayi itqun minan nironida bo'lishligimizni o'zi bir katta fazilat. Bunga qatnashishni, ishtirok etishni o'zi katta fazilat. Bu bekarga Qur'onda Alloh taboraka va taolo Ramazonni fazilatini sanayotganda Qur'on nozil bo'lgan oydir, oydir deb ta'kidlagan. Kitoblarda وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم الا نزلت عليهم السكينه هاي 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 الا نزلت عليهم السكينه وخفتهم الرحمه وغشيتهم الملائكه وذكر الله في من عندها دجان Endi bu katta hadis shuni o'zini agar ma'nosini aytsak, ya'ni Allohning baytlaridan, masjidlaridan bir masjidda mu'minlar to'plansalar, jamoat bo'lib to'plansalar. Allohning kitobini tilovat qilsalar, xuddi xatmi Qur'onga o'xshash. Ularga sakinat cho'mar. Sakinat degani xotirjamlik, jimlik. Katta hujjati buni Katta hujjati bor birodarlar, buni butun insoniyat, butun olam kuzatib turibdi. Qarang xatmi Qur'onni ketishiga. Minglagan odam turadimi? Millionlagan odam turadimi xatmida? Mana shu Toshkent shahridagi katta-katta jamiyatlarda 10 minglagan, 20 minglagan odam turadi. Nega turadi shuncha odam? Endi o'shancha odamni boshqa paytda 1 minut ushlab turing, qoyil qolaman aka. 1 minut ushlab bering ularni 10 ming odamni. Yo'q, ushlanmaysiz. Ushlashning iloji yo'q. Siz sakinat, biz sakinat hosil qilolmaymiz. Uni Alloh hosil qilar ekan. Xotirjam turib qolar ekan. Yomg'ir yog'sa ham turadi, qor yog'sa ham turadi, do'l bo'lsa ham turadi, sovuq bo'lsa ham turadi. Tagida narsa ko'l bo'lsa, biz ko'zimiz bilan ko'rdik, mu'minga, musulmonning himmatiga balli. Mana shu to'pig'igacha chiqib ketgan suv xatmida turibdi. Nega turibdi? Nega turibdi? Nima qiladi u etdi? Alloh taborak va taolo men ularni ustiga xotirjamlik yog'dirurman ketida aytar. Ularni rahmatlar qo'rshab oladi, ularni farishtalar o'rab oladi va ularni har birlari Allohning huzurida zikr etiladi. Zikr etiladi, sharhda aytadi. Falonchini o'g'li falonchi, tugunchini o'g'li tugunchini gunohini kechirdik desalar farishtalar ey Allohim ularni hammasi xatmonaga deb kelmagan edi. Ba'zi bobosini olib kelgan edi. Xuddi bizni ba'zi insonlar. Ba'zisi adashib, ba'zisi bexosdan kirib qolgan edi. Allohimdan nido kelar ekan-ku. Men mu'minlardan rahmatimni nozil etganlarimdan boshqalarini ayirmayman der ekan. Ya'ni tasodifdan xatmiga qatnashib qo'ygan odam ham gunohidan kechirilib qolar ekan. Mana fazilati Ramazonni, qadrni, yana Qur'onga, xatmi Qur'onga qatnashishni. Bu katta gap, bu ulkan gap bo'ldi.